Afsuski, mualliflik huquqi buzilgani uchun YouTube bu videoni olib tashladi. Ko'rish uchun quyidagi izohdagi havolaga o'ting. Xohlagan narsangni ko'rib buyurtma qilyapsanda, seni buyurtmangni olib 15 minutda kelyaptida. Borib xolalar bilan kelishsa bo'lardi, скидка li qilib berardi, boshqa qilib berardi. Скидка kerakmi? Ha. Yandex Lavkani sen endi eshitayotgan bo'lsang, hali tanish bilishing bo'lmasa, meni ismimni ayt. Sardormi? Yo'q, nima gap, 70. Qanday bo'ladi u? Nima Olgan nima narsang beradi? Kamida 140 000 bo'lsa, 70 000 скидка m bor. Yarmi? Yarmi. Ko'chadagi xolalar ham unaqa скидка qilib bermasdi. Buyurtma qilganingda uchta buyurtmagacha 10 so'mga olib kelib beradi. Так что Yandex Lavkadan foydalaninglar. Уже xolalar hammalar qolib ketdi hozir ham mahalladagi. Agar tayyor bo'lsang, biz sen bilan suhbatimizni boshlaymiz. Faqat sen bilan emas, boshqa do'stimiz bilan. Pidjakim yoqqan bo'lsa, uni ham yozib qo'y, do'stim. Sog' bo'l. Hormanglar. Выпуск ko'rishdan oldin обязательно Telegram kanalimizga o'tib, подписка urib qo'yinglar, chunki biza u kanalda выпуск ka kerakli bo'lgan materiallar yoki qanaqadir informatsiyalarni qo'yib boramiz yoki nima gapda bo'layotgan har xil har xil holatlarni dumaloq dumaloq video qilib qo'yib boramiz. Agar bizni kontentimiz sizga yoqayotgan bo'lsa va shu kontent tezroq chiqib turishini xohlasangiz, to'xtamasdan chiqib turishini xohlasangiz, bizani qo'llab-quvvatlash uchun описание dagi tirikchilik saytiga o'tib, bizani donatlar bilan qo'llab turishinglar mumkin bo'ladi. Endi o'tamiz. Ha, dahshat. Yes. Nimaga vohma qilding moshinada? Man o'zimni har doim o'rniga qo'yaman. Nima, ibratli video qiladigan odamlarda moshina bo'lishi kerak. Yo, ma ibrat, блин. Qancha, bir oy bo'ldimi yozmaganimizga? Bugun bittasi baliq magazinida: "Aka, 3 hafta bo'ldi chiqazmayapsizlar", deb qoldilar. Nima? Bir hafta deb aldab ketmoq, aka. Karta nomer kelmadi, faqat Abdulla og'a keldi, rahmat keldi. Agar karta nomer Yo'q, yo'q. kerak bo'lsa, mana bu yerda hammasi. Ha. O'taverasizlar. Charchamayapsizmi, aka? Ibratli videolar qanaqa bor? Taqing, aka, salom. O'lyapti. Sovg'alar uchun rahmat, lekin stolimizda bunaqa narsa tursa, biza keyin suhbat emas. O'zgarishi bor. Suhbat emas. Nima o'zgarish bor? Hamma anaqani ko'rgan bo'lsangiz, mana, o'zgarish topingchi bitta. Hammasini ko'raman deyotgandingiz. Bo'ldi, boshqa Qayerdagi rekvizitlardagi o'zgarish? Man misol uchun, man ko'rgan o'zgarish, bilmayman. Nima savol beryapsan? O'zgarish bor deyapman. Bizada? Hmm. Nima o'zgarish bor? O'sha aka har hammasini ko'raman man. Oila hamma ko'raman. qurganingizmi? Parviz aka, shuni ko'raman. Лишний uzuv paydo bo'lganimi? Ha, лишний aka, buni лишний hayoti вообще hech kimga qiziq emas. Buni o'zi ham bilmaydi hali, sizdan eshitmoqchi shekilli. No, manimcha hammasi joyida. Hammasi joyidaligi rost, o'zgarish bor. Yo, наушник taqib, sal Hozir yaqinroq, san ham Ov aka, eshikimiz. Choynigimiz o'zgaribdi. Yo'q, hozir, bir Ha. sekund. Voy. Yo'q, В смысле o'zgardi choynik? O'sha-yu. O'sha emas, kelmadi, aka, kelmadi, kelmadi, kelmadi. A, a. To'xtang bir sekund. Bo'ldi-da. Biza Aka, boshqa choynik edi. U aytib bechora turingman, sinurib, yozib olaman, sinurib, chunki oxiri anavi anaqalari ketib qolib, programmalar ketib qolib, ishlamaydi. уже Telefon dabdala bo'lib ketdi-da, Ishlaydi. короче. Ayting. Buni siz noto'g'ri tushunmang. Yo'q. Buni vazifasi shunaqa. Asabga o'ynab o'tirish. Hammani to'g'ri tushunishga harakat qilaman lekin. Maksimum. Qanaqa odam bo'lishidan qat'iy nazar. Juda tolerantsiz. To'g'ri tushunishga harakat Ha. qilasiz hamma narsani. Bu tolerant odamlar har doim Ha. ko'rgan Ha. narsasini to'g'ri qabul qiladi. Da. O'ylashim bo'yicha. Harakat qiladi to'g'ri qabul qilishga. Endi Ha. aka, anavi hammaga o'ziga qarab muomala qilamiz, vaynerga vaynercha. Ha, vayneral, vaynerlar ham kelgan bu yerga. Absolyut. Ha, bugun Hali ham mana kelyapti-yu mana. navbatdagi Vaynerimiz Parviz Xurshidzoda. Bahromov. Shunday. Assalomu alaykum. Assalomu Nima alaykum. gapchilar? Hammaga. Ha, hozir man pulni o'tkazib yuboray ekan. O'tkazguncha siz bilan gaplashib turamiz. Xush Yo'q, kelibsiz. Rahmat, xursand bo'ldim. To'g'ri. Если что, mana зритель lar ham bilib qo'ydi, mehmon ham tushunib oldi. Вообще g'alati holat manda ham bo'lyapti. Nimaga? Endi aytaman-da, bir nohurmatsizlik bo'lsa, odam g'alati his Nohurmatsizlik? qilar ekan o'zini. Keyingi mehmonni ko'ringlar, o'sha sizlarga o'zbekchani qanaqa gapirishni o'rgatib qo'yadi. Ana. Nohurmatsizlik emas. To'xta, oldin gaplashib olaylik, keyin unaqa posilka, отсылка larni berasan. Posilkalarni. Посылка larni. В общем, biza bilan Parviz Para Uz. Da. Сразу so'rayman, nimaga Para Uz? Ismim Parviz. Qanaqadir ma'nosi, nimadir yo'q. Misol, qidiraman desangiz, любой narsadan ma'no chiqarishingiz mumkin. Para turkchada pul, ruschada juft. O'zbekchada Ha. pora. Ha, ismim Parviz и o'shani qisqartmasi qanaqadir. Rahmat sizga kattakon. Zo'r. Man O'zingiz ehtiyot qiling. Ha, man shunaqa joyigacha gapirardim, buyog'ini bu davom ettirish kerak edi, nimagadir Hozir, hozir, bu hali ham chiqolmayapti bori. Mana Man biznesmen butilkada bo'lsa suv mana shunaqa bo'lib oluvdim. ketsa. Butilka nima? Suv oluvdim. O'sha to'rtta butilka yo'q, o'shani pulini to'lab beray domla. O'shanga anaqa qilmay turasizlar ozgina. Maylimi? A, bu anaqa uyda bitta sekretar bo'lmaydimi bu ishlarni hal qiladigan? Yo'q, uyda sekretar nima qildi? Kallang joyidami? O'zi u sekretar uydagilar yashirinadi o'zi. Mana sizga ideya. Yangi video. В общем, пока Rajabboy qaytgunicha ozgina зритель lar bilan mehmonimizni tanishtirib o'taylik. Того san shunaqa podkastdan chiqib ketdingmi? Shunaqa, Ikkinchi shunaqa. savol berolmayapsanmi уже? Yo'q, вообще, вообще. Вообще, mana pauza bizga qanaqa ta'sir qildi. Вообще, oldin и так тупой edim, yana ham тупой lashib ketyapman. Rajabboy qaytdi. И hamma зритель kutib o'tiribdi. Nimani aytib bermoqchi edingiz, aka? Gapiring endi, nimani aytmoqchi edingiz deb. Parviz, biza hazil qilyapmiz, ibratli video, vayn deyapmiz. Bu haqiqatdan tegini olib qarasak juda yaqinroq, lekin o'zgacha yo'nalishda, ko'proq киношный yo'nalishda. Agar bizada integratsiya mana shu hozir o'tib ketgan bo'lishi kerak, suhbatimiz boshlashdan oldin Actionmi? Shu yo'q, action emas, shu integratsiyaga balki actiondir, bilmayman, hali ideyasi yozilmagan, lekin зритель уже ko'rib bo'lgan. Киношный ga yaqinroq bo'lgan realizatsiyada harakat qilib ko'rmoqchimiz, chunki biz har bitta reklamamizni o'ylayotganda mehmonni o'sha sohasi, uni yo'nalishiga yaqinroq bo'lgan narsa qilishga qaror qildik biz jamoa Demak, bilan. demak, bugun киношный reklama ko'rdik biza. Shunaqa, shunaqa киношный Yaxshi, reklama ko'rdik yaxshi, yaxshi. deb o'ylayman, agar Nima deb o'ylaysiz reklama haqida? Hozir ko'rgan. Hozir o'tib ketgan. Ko'rish kerak. O fikringizni bering. Ну, manimcha, rakurslar, раскадровка lar, ssenariylar joyida bo'ladi. Men har bitta qilgan ishinglarni hammasini ko'rganman. Bir Bu ishga balodan boshlab. Вселенная ga ketayotgan bo'lsa bo'ldi sizni gaplaringiz. Chiqib yaxshi o'tsin syomkalarimiz, четкий bo'lib, ideyalar o'ylanib. Man TZ Parvizni bor nimaga bo'ldi. chaqirganimni tushundim. Sani самооценка nima bo'ladi o'zbekchada? Самооценка ni ko'tarish. Самооценка tushib ketgan. Sani maqtaydigan odam kerak. Depressiyaga tushib Aka, siz ketgan. borini aytsangiz-chi, bunda Yo'q, yo'q, kamchiliklar bor-ku baribir. Yo'q, mana реальный borini aytyapman. Но, borligi uchun aytyapman. Nima borligi uchun? O'sha aytgan narsalarim. Ha. Lekin baribir maqtadingiz, to'g'rimi? Bilmadim qanaqa bu. Kamchilik bormi? Maqtashmi? Bizani sohada qilayotgan ishlarimizda. Mana Hate hozir deb qabul qilmaymiz. Просто suhbatdami? Yo'q, o'zi man siz sizni biz yo'nalishingizga qilayotgan tegishli. biz qilayotgan narsalarda. Ha. Umuman. Mana shu Manimcha atrofimizda bir bola Hozir mana bormi, reklamani boshqami ko'rdik. bormi? Oho. Reklamani yomon shaqillayapti-yu. Pasaytiring. Yo'q, yo'q, man qulog'im shaqildi. Sizlarniki ham shunaqa bo'ldi? Endi. Ha. Ha, bo'ldi. Mana. Ha. To'g'irlab qo'ying. O'sha киношный reklama bo'ldi hozir. O'sha haqida fikringizni so'rayapmiz. Но, manimcha joyida hammasi. Joyida, ha. Joyida. Aka, sizlar ham yozib yuboringlar. Joyidami yo'qmi? Yo'q, mana bunaqa narsa borda. Ha, siz qanaqa olayotgan bo'lsangiz, ayni damda bu sizsiz. И shunaqa davom etish kerak. Rivojlanmasdan. Yo'q, yo'q, mana. Siz davom etyapsizmi? Man o'zimda bo'lgan narsa. Shunchaki qilyapsiz, qilyapsiz, davom ettiryapsiz и siz u narsadan kayf qilyapsizmi, absolyut o'sasiz baribir. Chunki eski qilayotgan qiluvlaringiz yoqmaydi. Да. Bu yengilligiga tortilasiz. Ha, Mana ha, endi ha. sekin asta sizni temangizga o'tdik. Qayerdan kelib qolgan bu narsa o'zi? Xo'p. Киношный vayn plus ibratli Video, video. Ibratli video anaqasi Film, gibrid o'sha. Filmmaker. Ha. Anavi nima deydi, rakurslarni подбор i, звук lar deydi, boshqa yana kostyum, o'sha lokatsiya, художка, aktyorlar. Bitta tanishim ko'rsatdida, man sizni tanimasdim bundan oldin. Ko'rsatdida, bu bolalar прикольный narsa qilyapti, nimaga Sardor deydi, aktyorlar boshqacha deydi, qanaqadir, qanaqa tushuntirsam ekan, hozir noto'g'ri tushunib qoladida hamma aktyorlar sizda chiqqan. Yo'q, e. Типа bir chiroyli aktyor chiqmaydi deydida. Ha. Man aytyapman, bularda dard bordir, balki bularni фишка si shundadir. Anu Chiroyli aktyor chiqmaydi. O'sha o'sha joy haqida yaxshiroq gaplashdik. Такой aktyorlar, tushundingmi? Да, да, Такой да, да. yoki anu sochli barbershopda endi olib kelinganda, do'stim, bilasanmi, o'zi bir tiyinga ro'zg'orga turibman hozir, manga qarz kerak deydi, lekin anaqa вид da bo'ladiyu, unaqa emasda sizlarda вообще. Tabiiy. Juda tabiiy. Да. Да, даже shunchalik tabiiyki, shu tabiiy deyilmadida, manga boshqacharoq Да, aytildi. Tushundim. Man aytdim, man bilmayman dedim, man tanimasam bularni. Keyin yo'q, yo'q, keyin chiqurdingiz, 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 qarang, qarang, о, прикольно вообще, молодцы, вот. Ну, bor, shu paytgacha boridan foydalanganman. И nimaga unaqa aktyorlar Ertaga chiqadi? Chiroyliroq odam chiqib qolsa, misol uchun, siz Qanaqa bilan bitta chiroyliroq? chiqqan Man misol qora uchun- bola ketadi, to'g'rimi? Yo'q, chiroy ham endi qanaqadir subyektiv tushunchada. Shunaqa, shunaqa. Да. Ни в коем случае aktyorlar, chiqqan aktyorlar shu para uzda, iltimos sizlardan, O'sha gapirilgan ko'ngilga yaqin olmanglar. Yo'q, endi dushman kuldirib, do'st achitib gapiradi. Misol uchun, balki anavi qiz ham chiroyli emas deb aytyapsan deysan, to'g'rimi? Yo'q, uni qalbiga man ko'z tashlamaganman. Qarang. Uni tashqi ko'rinishi balki mani вкус imda emasdir. Yo'q, mana. Mani вкус imda Aytilgan uyda gap, kutib o'tiribman. otilgan o'q. Yo'q, man uyda kutmayapti. Hozir ko'chada Odamni yurib aylanib. Odamni ruhiyati bilan tanishib chiqsangiz yaxshilab, jismi umuman qiziq bo'lmay qoladi. Shunaqa. Yo'q, o'shaning uchun ham man olib chiqqim kelmaydi. Tirnog'i bor, labi botoks, даже qosh terilmagan bo'lishi kerak. Nimaga? Agar, hop, shu rol Qosh terilgan bolalar ham keluvdi, отказ olib ketdi ular. Да. Yo'q, hop, rol obraz sifatida bo'lishi mumkinu kimdir, mana Obraz shunaqa. sifatida bo'lishi mumkin. Obraz sifatida bo'lsa, man uni yasab olamanda o'zim. U так так shunaqa bo'lishi kerak emas. U misol shunaqa bo'lsa, chiqdi и hamma uni shunaqangi ampulada tasavvur qilmaslik kerak deb o'ylayman. То есть bu ko'proq obrazga kirish, kira olish kerak aktyor o'sha Ha ha o'sha ha. o'ynash kerakmi? Да. O'shani o'ynay oladigan darajagacha Да, chiqish да. kerak, lekin ko'chadan Shu soha bo'yicha 4 yil o'qidim. Ну, madaniyat. Ha, san'at madaniyat San'at institutida, instituti. Filialda. Hozir yopilib ketdi. Qayerda Qo'qon edi? universiteti Qo'qon. bo'ldi, Qo'qonda. Mhm, mhm, mhm. Hozir Qo'qon universiteti bo'lib ketdi. Bizga endi shunaqa o'rgatishgan. Man o'zim ham yoshligimdan tabiiylikni yaxshi ko'raman. Mhm, mhm. Даже hamma аккуратный, qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa. Qizlar pomada mamada, bunaqa, umuman unaqa narsalar bo'lmasligi kerak. Sochlar yig'ilgan, sirg'a, anu taqinchoqlar ham bo'lmaydi. Bolalar ham абсолют bir xil, как qora formada yuzingni ko'rishim kerak derdi ustozimiz. Yuzingni, mimikangni, ko'zingni ko'rishim kerak, yig'ishtirgin unaqa karam sho'ralaringni dedi. И o'shaning uchun ham manimcha, bilmadim. O, ну, bu ham bitta prinsipda yaxshi, chunki shu orqali ham kontent qiluvchilar orasida ajralib turish Да, mumkin. Ha. И odamlar sog'indi ham shunaqa ko'rinishi, а то qaysi reelsga, xatga kirmaylik, hamma yoqda o'sha gap. Shunaqa vau moshina, vau nima. Man misol uchun qatlamlar bo'ladiyu. Mana shuni shundoq qilib qo'yaman, gapiravering, gapiravering. Oh, Bemalol, ha. bemalol. Yuzingiz yopilib qolmasa, а то tushunmay qolishmasin Да, kim ekan bo'ldi, gapirayotgan. Telegram orqasidan ovoz chiqyapti turadi. Ha, shunga tasavvur qilib yubordik. Aha. Misol bo'linadiyu odamlar, misol uchun. Maslov piramid. Да, и man ishlayotgan bo'lmaydi. Man ishlayotgan, chiqarayotgan kontent har bir odam o'zini yaqin his qila bilishi kerak menimcha. Misol uchun, bu tirnog'i bor, bo'yangan и sochi gellangan, такой kostyum shimlar, bir nima kiygan odamga qanaqadir ko'pchilik o'zini tasavvur qilmaydida. То есть agarda men shunaqa bo'la, нет. То есть hammani stabil holat. Man misol uchun o'sha botoks qilgan ham, boshqa ham, o'ziga qarab yurgan ham stabil, o'sha baribir o'sha holatda bo'lganda, keyin chiqqan u etapga, keyin qilgan, keyin o'ziga qaragan, keyin yaxshi kiyingan, keyin boshqa narsalar bo'lgan. И monetdan elasangiz, mana tepadagilarga manimcha ta'sir qiladi. Bari hamma o'sha boshini biladi qanaqaligini, ko'rib bari taniydi o'zini, Ibtido, ha. unisini, bunisini, и ko'proq ham nima deydi, как kontent plan jihatda ham yaxshida bu, типа ertaga да, да. Ko'proq odamlarni охват qilishga imkoniyat bo'ladida. Ha. То есть baribir o'sha bu yerda Toshkentda o'tiribmiz, misol, Toshkentda yashayotgan odam ham o'zini ko'ra oladi и viloyatda turgan o'sha biron bir chekka chekka qishloqlardagi odam ham o'zini ko'ra oladi u Albatta. narsada. Albatta, faqat moshinada keladi, bir nima, zo'r joyda, нет. O'sha moshinasi bor odam ham qachondir o'sha pastda bo'lgan, u sekin erishgan и оказывается sekin olib borish kerak manimcha, meni fikrimcha, yetalash kerakda o'sha joygacha. Nimaga unaqa stilda o'zi съёмка qilish boshlandi? То Arzon есть bo'lgani uchun manimcha. Yo'q, u yerda adashmasam telefonda olmaysizlar yo telefondamidi? Yo'q, Mayli. просто anavi Telefonda, xunuk telefonda. aktyorlar arzon. Telefonda. Qilib. O, прикольно. A qayerdan unaqa киношный roq? Ho'p, qayerdan? Black Magic programmasigami? Yo'q, programmada ham emas. Voy, man sizga zo'r anaqalarni ko'rsatyapman hozir, lekin если что, на будущее. Bilaman, но hamma narsa shu paytgacha telefonda bo'lgan, qanaqadir свет, qanaqadir boshqa bor narsa man Tabiiy truklar narsa. Ha, bor bo'ldi, rakurs qo'yildi, есть мотор, начали, aktyor ketdi. U chiroq qo'y, boshqa narsa, u dublyaj qil, нет. O'sha dublyaj bo'lsa ham, yana bitta shunaqa telefon bo'lsa, shunday uzoqroqdan tutib turadi, kadrga chiqmay qolishi uchun. Петличка olish. Нет, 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 нет. Yo'q, uni bundoq chiqarib qo'yish uchun emas, bekitib, yopishtirib, o'zi kinoda shunaqa ishlanadi. Нет, и ishlasam, hozir man misol uchun bitta ssenariy yozdim, короткий метр, xullas, olsam ham Ha, siz hozir nima bo'ldi? Bor, Qayergadir kirib ha, borib ketdingiz, keldim, qaytib ha, chiqib ha, keldingiz, borib keldim, ha, borib keldim. Okey. O'sha ssenariy anaqa bo'lishi kerak edi, xullas, finansiy tomonlama nimadir bo'lishi kerak edi, o'xshamayroq qolib turibdi короткий метражga. O'shaning uchun boricha mana конкретно qanaqa turibdi, xuddi shunaqa foydalanishga harakat qilaman. Manga yoqmaydida, misol, tashqari qorong'i bo'lsa, ay, qanaqadir rang chiroq tashlab qo'yishadi tashqarida. Qorong'i unaqa bo'lmaydiyu degin keladida. Misol uchun, o'zimizda ham ishlashyapti, bo'lyapti. Не. Yo, nimaga, to'xtang, u qonun qoidasida o'zini kinoni. Вот, a shu, mana qarang, men 4 yil musiqali teatr aktyorligida o'qidim. Вот, aha. 4 yil musiqali teatr aktyorligida o'qidim. Ikkinchi, birinchi kursni bitirib, ikkinchi kursga o'tganimda уже qiziqdim, avtomatik bo'lib ketdi bu narsa. Man shu paytgacha, shu yergacha kelgan bo'lsam, hamma narsa avtomatik bo'lgan. Men shu paytgacha nimadir qilgan bo'lsam, o'zimni hech majburlamaganman и qanaqadir qonun qoidalarga qarab ham ish qilmaganman. Xohlagan, maza qilib qilayotgan narsangiz mana shu. Просто shuni qilmoqchi ha, bo'ldingiz, o'zimga qilyapsiz. Yoqyapti, qilyapman, ha. Qaraysiz, odamlarga ham yoqyapti, ko'ryapti, motivatsiya bor, Ну, дальше olib ketyapsiz. Да, shunaqa. U qanchadir ko'rildi, boshqa narsa bo'ldi, ну, o'zim uchun. Yo'q, bunaqa demang, bir 3-4 million, 5 million olgan просмотр bo'lsa, kayf qilib yuborasizu. Yeah. Millionga yetmay Не, qolsa, не, не. kutib turasiz, так, nima bunaqa bo'layotgan ekan deb analiz qilishlar, Yo'q, man algoritmlarni. Kommentar, videoni qo'yaman, chiqib ketaman и 2 soat, 3 soatdan keyin mabodo kirsam, kommentariylarni bir bir ko'raman и qancha bo'ldi просмотр. U yonimdagilar ko'radi, u bolalar ko'radi, qancha bo'ldi, unaqa bunaqa, kam просмотр bo'ldi, что то yemaydiyu, unaqa bunaqa deb o'tiradi. Ну, man просто umuman olganda yozsam, kayf qilaman men, tushunyapsizmi? Ssenariyni yozayotganingizda полный kino o'tadi miyangizda. Bilasiz, siz ijodkorsiz. Man lekin yozishni uncha yoqtirmayman, man yozilgan narsani qo'yishni yaxshi ko'raman. Yo'q, man yozsam, прям kayf qilaman. И keyin, misol, siz yozayotganingiz tasavvurida 100% bo'lsa, yozsangiz 40% ko'chadi, съёмка qilsangiz 30%, montajda 20, 10%, 5% qo'yasiz. Man misol uchun shu paytgacha olgan kontent birontasi yoqmaydi. Ma, o, прикольно, zo'r, dahshat. Yoqmaydi. Да, xuddi shunaqa. Shuning uchun man ko'rmayman bizani suhbatlarni, ужас da berayotgan savollarimni qarang. Yo'q, hammasi joyida. Yo'q, baribir siz qilayotgan yo'nalishda man hozir yana bitta narsa aytaman. Mana ko'k свет ni aytyapsiz, okey, mayli, qaysidir ma'noda agar прямой в смысле qaraydigan bo'lsak, ko'k свет boshqa tema, но rakurs jihatdan ham man доебаться qildimda ozgina sizni videolaringizga. То есть восьмерка ni крестом ishlash g'alatida manga. Endi ko'pchilik tushunmasa kerak, hozir слишком gapirib yuboraman. То есть восьмерка degan, mana ikkalamiz gaplashib o'tirgan paytimizda kimdir mana bu tarafdan, kimdir u tarafdan, bu tarafga o'tilmaydi, типа правила si shunaqa. Lekin sizni восьмерка laringizda tushunmay qolaman, kimga qarayapti hozir, kat kimga qarab qoldi, nima bo'ldi, adashtirib yuboradida ko'p. Да, siz o'sha o'sha qoidalarni bilganingiz uchun shunaqa bo'ladida. Зритель bilmaydi u qoidani da, u unga aniq qilmaydi, lekin ko'zida g'alati kat bo'layotganini u sezib o'tiradi baribirda. Ну, bilmadim. Bizda Manimcha, o'rganishim kerak hali. Mana ko'raman deyapsiz, bizani suhbat o'zi bundoq olib qarasa bir tiyinga arzimaydigan suhbatda. Yo'q, arzimaydi. Ikkalamiz berayotgan suhbat, mehmonniki emas, mehmonniki har doim qadrli bo'lgan. Lekin bizni pastda, misol, bolalar montajyorlarimizga montaj qilishayotganda технический beramizda, hamma narsani ko'rsatib berishimiz kerak. Зритель bilmasa, bilsa, bilmasa ham, u o'zi tushunmaydi u narsani ko'rganligini, his qilganligini. Ну, voy, shu narsani, shunaqa gap bo'lishi mumkin, to'rtinchi odam bo'lib yoninglarda o'tirgandek bo'ldim deydida suhbatlarni kommentariyasida. Да да Endi man, bu mani tasavvurim, balki adashayotgandirman, o'ylaymanki, что montaj joy joyiga ko'rsatib berilganligi uchun, odam u narsani sezmaganligi uchun, зритель как будто yonimizda o'tirganlik hissini beryapti. U bilmaydi, что montaj shunaqa bo'lganligi uchun man o'zi hozir his qilyapman deb o'ylamasligi mumkin, chunki bu juda профессиональный взгляд. Да. А в целом Man o'rganishim kerak, bu bilaman bu narsani. Rahmat. O'rganishim kerak. Nimaga man faqat yozilish Kerak bo'lgan, qanaqa yozilishi kerak bo'lgan qoidalarni o'qib chiqqanman, lekin операторский Не, bu nima, нормально, да. montaj. Да, shu bilayotganingiz ham yaxshi bir Да, men tomondan. Men qaysi biriga ulgurayman? Qarang, siz o'zingiz yozasiz, o'zingiz актёрский состав полный gaplashasiz, o'zingiz lokatsiya hal qilasiz и o'zingiz rakurs qo'yib berasiz, o'zingiz montaj qilasiz и o'zingiz joylaysiz. И mana bir hafta oldin bo'ldi, 1,5 hafta oldin o'zimni как ishchidek his qildim, tushunyapsizmi? Nima, yaxshi ko'raman ishimni, qilayotgan va nimani yaxshi ko'raman, но lekin shunaqa bo'lib qoldida, man qaysi birini qilishim kerak? Tasavvur qiling, siz o'zingiz rakurs qo'yapsizda и u tomonga o'tib o'zingiz rol ijro qilishingiz kerak. Yo'q, man tasavvur qilmayman, hayotim shunaqa. Да, и Tushunib turibman, to'g'risida да, gap ketyapti. Qanaqadir яма bo'lib qoldi и o'yladim, man o'ylab chiqdim bu narsa haqida и qilishim kerak qanaqadir vazifalarni: yo o'tirib yozishim kerak, yo kadrda ortida o'tirishim kerak, yo актёрский chiqib o'ynashim kerak. Lekin siz faqat siz o'ynaydigan joyini постановка qilmay, qolgan hamma vazifalarni boshqalarga tarqatib tashlasangiz bo'ladiyu. Bitta режиссёрский jihati и ssenariy sizda. Ha, bu shunaqa. Misol, operator chaqirib, montajyor yo tushunyapman да, aytibdi, operator, montajyor bolalar bormi, просто по кайфу ishlaydigan. Man sizlarni, misol, Instagramda отметка qilib qo'yaman описание siga. Да. Просто chiqib ishlab bersanglar, maza qilib nimadir yaratamiz, yengillik типа. Man endi tushunyapman, kimdir soqqa so'rasa, uzrda endi, да, да. chunki bu творческий проект, bu yerda mana maza qilib xohlagan ishingni qil Tushunarli. Degandek как бы narsa, наверное. Да, но man o'ylayapman shunaqa, misol, hozir magistraturaga kirdimda, birinchi kursman, ilmiy ish bir nimalar deb yotibdi и mani o'rganishim kerak bo'lgan narsalarni baribir o'rganaman, mana shu Ha, mana shu okey, tushundim. rakursnimi, mana shu kadr montajnimi baribir o'rganaman, sababi ertaga qanaqadir короткий olsam ham yoki полнометраж film olsam ham ustida o'tirishim kerak, bilib o'zim qoidalarini, boshqa narsa qanaqadir, misol, men hozir ishlayotgan narsalardan ana festivalga nimagadir jo'natsa, baribir qaytaradida и o'shaning uchun ham o'rganishim kerak. Yaxshi edi, lekin festivallar temasi ham. Да. Demak, davom ettirib ketaverasizda bu ishingizni, то есть дальше, дальше, дальше. Hop, magistraturaman deyotganingizga aytyapmanda, qanchalik Ha, xalaqit beryaptimi, bu yo'qmi yog'iga sizga? ham, ha, sabab mana ikkalasini ham oxiri qiziq emas, oxirigacha bo'lgan yo'l qiziq. Man, misol, hozir bakalavrni o'qidim, magistraturani o'qiyman, xudo xohlasa bitiraman, undan keyin doktorantura, undan keyin Ha, PhD o, yoqlab, yo'q. undan keyin professor, bu yog'ini ham olib bormoqchiman. Oho, sizga просто orzumi yoki Yo'q. sabab bormi? Shunchaki xohlayman, tamom. Bundoq галочка tushsa. Нет, u галочка ham kerak emas. Просто shu yo'lda yurmoqchisiz. Ha, xohlayapman, xohlayman. Sabab shart emas. Yo'q. Misol, ertaga umuman hammasini yig'ishtirib yuborishim mumkin. Ertaga hamma shunday yig'ishtirib, uyga borib qo'yib boqishim mumkin yo boshqa narsa qilishim mumkin. Xohish. Hozir shu narsaga intilyapsiz, maza qilyapsiz, ketyapsiz. Ha, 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 Ertaga agar biron boshqa narsa chiqib qolib, nimadir bo'lib ketib, fikringizni o'zgartirib yuborsa, go, man ochiqman deyapsiz. Ha, xohish, xohishim, ha. Ну, bu xohish, bilaman, men aqlimni taniganimdan beri boshqa narsani xohlamaganman, boshqa narsani. Ну, hamma ham xohlagan, любой мужик xohlagan bo'lsa kerak futbolchi bo'lishni. Oltinchi sinf, beshinchi sinfligimda borishim kerak edi, футбольный школа ga borishim kerak edi, ну, sariq kasal bo'lib qolgan, bo'lib qolganman. Bir asrabdi unda, boshqa yo'nalishga yo'naltirib Ha, keyin bu yoqqa. Yoki bitta ana Husanovga o'xshagan futbolist yo'qotib qo'ydingmi? Yaxshi o'ynaysizmi o'zi futbol? Ha, o'ynab turaman. Ha, Butsalarim bor. Ha, unda yaxshi ekan. Savoling bormi Да, bo'ldimi? Voy, odamlar tushunmaydigan temalar tugadimi? Tugadi. Ho'p, ideyalar, man o'zi yozar ekansiz hammasini, to'g'rimi? Mm. Bu dardmi, nima bu, qayerdan keladi? Hammasi har xil ideya. Man bir bu hozir man o'yladim, birinchida boshqa mehmon debda, man boshqa mehmonga tayyorlanuvdim, keyin aytib qolishdi, "Hozir, — dedi, — anaqa kim, Parviz kelyapti", deyishdi. Keyin сразу Instagramga kirib videolarni ko'rib chiqdimda и ko'ryapman, ideyalar hammasi har xil. И bu dardmi bu или qayerdandir ham, nimadan kelib chiqib, misol, yozasiz bu narsalarni? Hayotdan desam. Ho'p. Ancha yashab qo'yibsiz. Yo'q, men umuman olganda eshitishni yaxshi ko'raman. Eshitishni, man misol, siz Bo'lmasam haqiqatdan eshiting. muammoyingiz bo'lsa. Qarag'oy. Aytaver, Ertaga xo'sh. baliqqa boramiz. O. O'shanga tayyorgarlik. Sovuqligida farqi yo'q. Yo'q, Ustimizga palatkalarni kiyim olib, kirib. ha. Eshitib o'tiring. Qo'ying choy. Balularni olamizmi baluga? Balu o'sha yerda bor. Ha, balu bor, ha? Tashmoyil. Bo'ldi, Ha, bo'ldi. shunday. Ha, shu tashmoyil. Hop. Qiziq mana shu narsa menga. Bo'ldi. Tushunyapsizmi? O'rtoq, man Gentra oldim negachi? Endichi? No, bu ham qiziq. Lekin anu qiz boru, Yo'q, ikkita tanishtiraman. oldim bularni sxemasida. Man ikkita Gentra oldim. Bittasi sanga, bittasi manga. Mana shunaqa. Bularni temasi. Man sani kreditingni to'lab qo'ydim, o'rtoq. Yo'q, mana Man bu uy sanga, mazza qilib yashagin. Bo'ldi, mayli, rahmat, yashayman. Kutmagandim. Intellekt darajasidagilari qiziqda menga. Ya, примерно o'sha sizlar Da, siz nimadir. yoshingizga to'g'irlab yetdik hozir. Да, shunaqa. Hop. Hammasi joyida. Ho'p. Yo'q, o'sha boya ideyalarni, chunki man nimaga so'rayapman, man ko'rib chiqqan videolarimda, misol uchun, o'sha professorga tashlaganingiz, misol uchun, boya universitetda o'qituvchisiga, man, короче, otam, dadam просто так to'lab o'tirgani yo'q. U bu, ha, keyin ko'chada oila temasi bor. Man okey, mayli. Keyin qarayapman, sharqda qiz bo'lib tug'ilmagin degan, misol uchun, bitta qiz chiqib she'r aytib beryapti. Tom onani yo'qotgan haqida hamma har xil. Qafasli, qafas ichida o'tirganmiz ham bitta mehmonimiz. Qaysi mehmoningizda o'tirgan qafas ichida? Styuardessa mehmonimiz bor edi, birinchisi. O'sha qiz o'ynagan bu yoqda? Да. Qafas ichida. Yo, man eshitdim anaqa, e'tibor bermadim, chunki uyqum kelyapti, to'g'risi. O'sha, то есть, aytmoqchiligim, har xil. Bu nimadan kelib chiqib bunaqa ideyalar kelyapti? Или, misol uchun, qanaqadir ham ideyangiz ko'p yozilgan, o'shani ichidan, misol uchun, hozir mana buni olish kerak, hozir mana buni olish kerak deb tanlab olinganmi? Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa ham, bu, misol, условно, mana sharqda qiz bo'lib tug'ilmagin deydigan ideya, bu dard bo'lib chiqyapti. Nima, nimadan kelib kelyapti mana shu narsa? O'sha yerda eshitganman. Keyin o'ylaganman, nima deyapti o'zi bu, nima haqida gapiryapti o'zi bu? Keyin hisob kitob chiqqanman miyada. U juda tez bo'ladi u narsa. Keyin, ну, yoqdi, nimaga men buni olib chiqmasligim kerak? И qolgan yozgan ssenariylarga keladigan bo'lsak, konflikt ko'p qiziqamanda man. Misol uchun, ko'chada kimdir yurib ketyaptimi, menga qiziq, nimani his qilib yurib ketyapti u. Iloji yo'qda. Misol, hech nimani o'ylama desa, hech nimani o'ylama degan yozuv haqida o'ylaysizmi? U iloji yo'qda. U nimanidir o'ylab ketayotgan Да. bo'ladi любой odam. Ha, insonlarni hissiyotlari qiziq и o'shaning uchun eshitaman, ko'raman, qidiraman, o'qiyman, kerak bo'lsa boshqa narsa qilaman, eshitaman, ko'raman, qidiraman и keyin to'planadi u, to'planaverib, to'planaverib, to'planib и keyin bitta joy chiqib qoladi. Man o'shani oila yelkasida ko'targanu и bitta joy chiqib qoladi. U ideya man 3 oy oldin ham boshqachasini olganman, o'sha ko'rganingizni. U otani ustiga chiqadi unda. И hozir man keyin sekin sekin anaqa qilib chiqyapmanda. Oldin olganlarim yoqmaganlari boru, o'shani boshqa amplualarga tiqib ko'ryapman, boshqa temalarga. Nimaga bunaqa bunchalik kreativroq yondashish? То есть не anu, sizni videolaringiz ko'proq anunga o'xshab ketadi, art house. Endi art house deyish qiyinu, ну, shunga yaqinroqda, anu sham bilan bo'lgan o'sha olib chiqib olishlar temasi. Nimaga olib chiqib kelayotganda, misol, restoranga taklifnoma berayotganda xotini bilan bolasini ko'tarib keladida, restoranda kutayotganda yonida turadi? O'sha yerda ko'rgan bo'lsangiz, xotini, xotinini ustiga chiqqaniga, xotinini ustiga chiqarib boradi, xotini ustiga chiqqaniga, xotinini ustiga chiqarib olib boradi, tushunyapsizmi? Mana bularni ustida xotini, siz xotiningizni ustida. Man bularga xuddi shunaqangi boraman, sizga ham xuddi shunaqangi boraman. Siz qanaqa bo'lsangiz, xuddi shunaqangi boraman и oxirida man yelkamda billa ko'tarib turibman. Ha, xotiningizga anavi xotinni ustiga chiqib olganni yoniga xotiningizni ustiga chiqib borasizmi siz ham? Ha. Ko'rmay, ko'rmanman, e'tibor bermadim. Shunaqa. Bu har bitta, man misol o'ylaymanda, har bitta qadam, har bitta nafas bekorga olinmasligi kerak. Ha, shunchalik bitta darajada bo'layotgan. bo'lib ketdi уже, то есть chuqurlashib ketdingiz. Ha, ba'zida qo'rqib ketaman. Hop. Ну, yaxshi. Hop, nimaga u xotinni ustida yurgan bo'lsa, siz ham xotiningiz ustiga minib borishingiz kerak? Qayting unga, nimaga, nima ma'no buni tagida? Nima ma'no? Mana shu nima ma'no deyishingiz ma'no. Ha, bo'ldi. Ana. Sizlar bilan Siz videoni ko'rganingizda tushunib ko'ring. Ko'rdim deyman. Uxlashdan Yo, oldin bu video videoni, ko'rmang. кстати- Har doim ertalab ko'ring videoni. Ko'z ochgandan reels ko'ring har doim. Ha, ko'z ochgandan Parvoz. Uxlaguncha reels ko'r. Ana. Ana o'shanda omad точный bo'ladi, borib, точный qayerdandir omad kelib qolib, ko'tarilib. Ya, bu yoqda ozgina anu manmanlik anaqasi hidi kelib turibdida. Nima ma'no, misol uchun, rostdan bu nima deyishingizni o'zi ma'no да. Может быть, man rejissyorman, man shunaqa ko'ryapman deydigan narsa bo'lishi mumkin, но sizni ichiga qo'ygan o'zingizni, misol uchun, bir ma'noyingiz borku yo'q, to'g'rimi? Или qanaqa ko'rganingiz o'zi, misol uchun, ho'p, bittasi u, грубо говоря, siz ham uni yoniga borib bo'lmaysizku, to'g'rimi? Siz o'zingizdek bo'lasiz или bo'lasizmi? Xuddi shunaqa ma'no chiqib kelib chiqyaptida bu Вот, yoqda. mana. Bu hammasi shitirladi. Ha, ko'rgansiz. Ha, boshida shunaqa bo'ladi, keyin oxiri qiziqda tomoshabinga, tushunyapsizmi? И oxirida xotini ustida emas, u ham xotinini ustida emas, yonma yon turibdi, bolasini ikkalasi ko'tarib. Ha, ko'rsangiz tushunasiz o'zi, bunaqa savollar tug'ilmaydi. Ya, man ko'rdimda umuman. Ko'rdingiz a uni? Конечно, ko'rdim, ko'rdim o'sha Bu yerdagi. degani ikkita inson, er xotin ha tenglik qilib turgan holda ballarini olib boryapti. Tushunmayapsan. Oila bor, oilada ikkita er xotin va uning bolalari. Lekin oila boshi yo'qda endi, bilmayman endi bu yog'ini. Ya, Undan oldin bor edi oila boshi. U joyi чёткий, Bir u joyi joyda, чёткий. Ha, ha. Ikkalovi turadi, o'rtoqlari keladi, yangi ochilgan restoranga o'rtoqlari keladi. Bittasi xotinni ustiga minib olgan, bittasi xotinni ustiga mindirib olgan. Bu joyi нормальный, чёткий. Lekin o'sha taklifnoma berishga borayotgan joyida bular ham xotinni ustiga mindirib boradi domma. Да. Tushunyapsanmi? То есть o'sha payti ham yelkasiga ortib bormaydi endi да. Bu yoqda эффект неожиданности oxirida, misol uchun, mana deb o'sha effekt kutilgan bo'lishi mumkin. Shu videoni bitta ko'rsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Mayli. Ha? Yo, shoshyapmizmi? Yo'q, shoshasizmi? Shoshayotganimiz yo'q. Bitta ko'raylik. Uzr endi. Mana shunaqa borda manga o'xshagan tushunmaydigan. Qaysi video to'g'risida gap ketyapti hozir? Chum, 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 chum. Man bu videoni, кстати, siz bu yoqqa kelishingizdan ancha oldin anaqa qilingan. Qaysi? Boshlarida, boshida, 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 uncha oldinga o'tmadim. Boshida, boshida, birinchidan qo'yib ket. Yoni keyingisi mana shu. И, кстати, mana shu yerda aytib ketay, mana bu qora bola kim? Qaysi qora? Yoningizda o'tirgan bola. Manumi? Yo'q, mana shu qora emas ekan u bola. Narigimi? Bu 4 yil dramaturgiyada o'qigan bu bola. Manga yoqdi o'sha bolani o'ynashi. Ko'ringlar, o'sha yerda zo'r. Tabiiy. Malikam boru. Man bolam. Mana shu bola, ha. Mayli, topiladi deydi, zo'r chiqqan mana shu. O'zingchi? Istarasi issiqqina bola ekan. Man yomonlamayman aktyorlar. Tushunadigan qiz topsam uylanaman. Mana. Ha, topiladi. Ha, topiladi. Juda tabiiy, естественный chiqqan, manga yoqdi o'sha joy. Taqdir boru. Qara. Rahmat, yaxshimisan? Restoran ochyapman. Ko'tarib keldi. Nimaga ko'tarib keldi? O'zi oyliging ham kam bo'lsa. Ha, borsang. Oila boshida. Meni manikyurga olib borishingiz kerak edi, esizdami? Ha, esimda. O'tarsan, o'zingni ehtiyot qil. Ha, bo'pti, xudo xohlasa o'tamiz. Xo'p. Xo'p. Restoran ochyapman, o'tarsizlar. Bu yoqda xotinni ustiga minib keldi. Ha. Bo'pti, xo'p. Rostdan ko'tarib kelyaptimi? Ha, ko'targan. Bir o'zing, ha? Tushundim. Bir o'zimni qo'limdan kelarmidi? По-моему. Nima to'g'risida gap ketdi? Men birinchi marta bunaqa, ikkinchisida bunaqa, uchinchisida Yo'q, bunaqa. O'zi nimaga o'zi xotinni ko'tarib borish kerak edi degan narsa. Chunki o'zi hayotda unaqa xotin ko'tarilmayapti. Xotin bilan ikki, endi bu, misol uchun, oila tashvishi haqida gap ketyapti-da, endi именно ro'zg'or haqida gap ketyapti. Ro'zg'orni ikkita odam tortayotgani haqida ko'rsatyapsizlar, misol uchun, bolani ham, ro'zg'ori ham, полный, misol uchun, hammasini er bilan ayol birga tortayotgan haqida ko'rsatyapsizlar, lekin taklifnoma berganda nima uchun, misol uchun, birinchi marta siz ustingizga chiqazib oldingiz, ikkinchi marta uni ustiga chiqib oldingiz, nima ma'no u yoqda edi dedim. Man bunchalik Ha, cho'zilib ketishini tushundim, bilganim yo'q, tushundim. mani kechiringlar, Yo'q, to'g'risi. Savoling o'rinli, to'g'risini aytsam. Man ham tushunmadim. Endi Xafa bu bo'lmang, biz anaqada, biz vaqtida ko'p narsa съёмка qilib qo'ydikda. Ha. Hozir sizga chaqirib ozgina hayotni o'rgataylik, ko'tarilib ketasiz undan. Sha, sha, sha. Manimcha, boyagi gap yaxshi edi, man rejissyorman, man shunaqa ko'rdim degan. Ha. Keyingi savol. Keyingi savol. Yo'q, savol yo'q edi o'zi, bitta shu vaynni ko'r, videoni, uzr. Да. Boyagi, misol uchun, mana sharqda ayol bo'lib tug'ilish haqida gapirgan-ku. Ho'p. Bu yana shu man she'r eshitdim dedingiz, boshqa dedingiz. Bu odamga prям tegish uchun, odam buni ustida mehnat qilib chiqarish uchun, boshqa qilish uchun bu qanaqadir ham, mani o'ylashim bo'yicha, dard bo'lib chiqishi kerakda o'zi aslida. Sizga qanaqadir ham bir hayotingizda либо tanishlaringiz hayotida mana shu narsa tegdimi, qanaqadir ham ayollarni qiyinchilik ko'rayotgani, boshqasi, to'g'ridan to'g'ri, misol uchun, sizni hayotingizga ta'sir qildimi, o'shaning uchun chiqardingizmi bu narsani? Nima uchun endi man bunaqa deb Ideyalar bu o'ylamayman. dardlar, bu dardlar demoqchisan, odam o'zini Shunaqa. ko'rganini, И sharqda tushunganini. ayol bo'lib tug'ilish, misol uchun, bu narsa anavi bir qiyin deb или yomon deb или noto'g'ri deb ham o'ylamayman. И sizni, misol uchun, fikringizni mana shunda именно bilmoqchiman, gapiring. Fikrimni aytganman o'shanda. Tushunish kerak bo'lgan odamlar tushungan, manimcha. Yo, to'g'ri, man u yoqda, misol uchun, hech narsa demoqchi emasman. Sizni bir man o'ylayotgan narsam именно, misol, sizga или tanishlaringizga, yaqinlaringizga, misol uchun, hayotiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilib, qanaqadir ham qiyinchilik bo'ldida, keyin, misol, olib chiqdingizmi, либо o'sha she'rni "E, rostdan ham shu ayollarga juda bizni qiyinmi deymanda" deydigan narsa bilan olib chiqib, bu narsa bilan bo'lmasa kerak video deymanda. Да. Gapiring. Kim tashlab ketdi sizni yoki kim qiynalgan sizni anaqangizda? Ha, nimaga Ko'z oldingizda. nimaga ayollarga sharqda qiyin deb o'ylaysiz siz? Manmi? Ha. Men Shu to'g'risida ozgina da chuqurroq Ha, просто gaplashib, chuqurroq deganda ayollar to'g'risida gapirib tashlaymiz, ayollar успокоиться qilib olamiz. Manimcha hamma narsani me'yori bo'lgan yaxshi. Rostdan ham qanaqadir g'alati urf odatlarimiz bor. O'shalar kamaytirish kerak, yo'qotish kerak. Ну да. И yerda конкретно sharqda ayol bo'lib tug', yerda g'arbda aytilingani ham yo'q. И kommentariyada auditoriya ikkiga qoq bo'linib ketgan. Nima deyapti, man o'qimadim, kстати, chunki rostdan eshitib uxlab qolman boya pastda, uncha anaqa qilganim yo'q. Bittasi g'arbga o'xshasinmi desa, "Ana, ko'ryapmiz sharqdagilarni, g'arbdagilarni hozir ahvoli yaxshi, unaqa bunaqa", и то есть mana shunaqa ketgan, tepib ketgan. И man aytmoqchi bo'lganim bu kontent bilan Zo'ru, наоборот, bo'ldi, siz Aktiv. aytmoqchi bo'lgan gapingiz ikkiga bo'lingan. Ha. Bo'ldi. Да, o'zlari bilan kelishib oladida. O'sha любой videoni oxirida armiya ikkiga bo'linsa, значит, прикольно nimadir bo'libdi. Да. Agar Siz hamma yo'q, boya siz aytmoqchi bo'lganim deb aytyotgandilar. Yaxshi, yaxshi gapi bo'ldingiz, ayting. Aytmoqchi bo'lganim, hamma narsani me'yori yaxshi. И man uni his qilib ko'rishim uchun qanaqadir boshimdan o'tgan yo oilamda bo'lgan yo qo'shnim, unaqa narsa emas. Men bilaman, men bu narsa avtomatik bo'lishi kerakda. Mana, misol uchun, sizni, mana, misol, jamiyatimiz rivojlansin, jamiyatimiz nima qilsin deb bongirib yotishadiyu. Manimcha, u narsa avtomatik bo'lishi kerak odamda. U o'zini majburlashi kerak emas. U shunchaki anu nima deydi, shunchaki bo'lishi kerakda, ixlos deydimi, shunchaki hech qanaqa manfaatlarsiz, tushunyapsizmi? U narsa avtomatik bo'lishi kerak. Man mana shu kitobni o'qib chiqishim kerak, o'zini majburlab, и shu kitobdagi messejlarni, nimalarnidir и boshqalarga yetkazish uchun, tushunyapsizmi? Okey. Ho'p. И Manimcha, tugamadi fikr hali. Yo'q, Или yo'q. tugadimi? Ha. Yo'q, tugagani yo'q. Chunki ma'nosiz bo'lib qoldi ozgina Да, gapirib. Tugagani yo'q. И u narsa avtomatik bo'lishi kerak, manimcha. Misol uchun, siz kimgadir yaxshilik qilsangiz, "Xudo, yaxshilik qildim" degan narsa bo'lmaslik kerakda ichingizda, tushunyapsizmi? То есть ko'chada kimdir 5000 salfetka oling deb kelyaptimi, siz unga просто bergisi keldimi, berishingiz kerak. И bergandan keyingi jarayon miyada bo'lmaslik kerak: "Man berdim, hozir manga ham beradi, man qaytardi unaqa." Yoshlikda masjidlarda aytishardi shu gap to'g'risida. Да, но man shunaqa o'ylayman. Balkim bu xatodir, uzr. Man shunaqa o'ylayman, avtomatik bo'lishi kerak hamma narsa. O'z odamni o'zini ichida, ich ichidan nimanidir istasa, o'shani qilishi kerak. Aytmoqchisizki, sizga biron bir qanaqadir hayotingizda опыт bo'lishi shart emas, bu narsani ich ichimdan istadim va shu shunaqa chiqarib berdim bu narsani. Manimcha ham eng zo'ri shu, siz birovlarni dardi sizni dardingizdek his qilsangiz u Ha, okey. Bu